turib o'tiradi dedim. O'zim shunday tashlaydi dedim. Turganda endi turadi dedim. Ha, undan ko'ra 3-4 bosqichga endi protez qo'ydirib qo'yavergin deydi-da. Qani yuringchi bitta hojoni, yurishlaringizni ko'raylik qani, bitta xiromaylab yuring qani. Kelganda oyoqmen kelganman menchi. Zo'r holatingiz. Mana e'tibor qilayotgan bo'lsak, haqiqatda bitta narsani tushunishimiz kerakki, 3-4 bosqich bo'lsa ham hojona, bemorda endoprotez qo'ydirgisi yo'q. Buni mahalda hech qanaqa endoprotez qo'yilmaydi, faqat licheniya qilinadi. O'zgarish zo'r. Endi o'zingizga xalqingizga bir qanaqa bir hali bizning klinikamizni bir tavsiya qilasiz? Men endi birinchidan mana shu Qirg'iziston eliga qalarim hech kimdan put o'rvasin. Put o'rmasin, ha, albatta, albatta. O'rvasin endi. Ilohim. Ha, o'rvasin. Menga shu sizlarning jaqqan jeri, mana shu men shu yoshga kirib ortoped deb bir ortopedning bolnitsasiga yotibmanchi. Ha, ortoped degan so'zni endi bilyapsiz-da. Endi bilyapsiz. Ha. Bolnitsada öyle kirurgiyaga jaq öyleymi? Onday halgi nemeli sanatoriyalarga barıp öyle şunu öyle жүрдüm ede. Ortoped dep mana endi bildim, endi ko'rdim ortopedni-chi. Ortoped bu öz puttun nemesi ekan da, bolnitsasi ekan da. Ha, albatta. O'sha oyoq bolnitsasi hisoblanadi. Ya'ni oyoqlarda qiyshiqligi, oyoqlarda yemirilishi bo'yicha bolnitsa hisoblanadi. Ortopediya bolnitsasi aynan shu Farg'ona shahrida joylashgan doktor Ismoiljon nomidagi xalqaro ortopediya travmatologiya markazi shu sohaga moslashgan klinika. Ilohim hojona mana bu kasallik bo'yicha mana bitta profilaktika qilib licheniya qilib qo'ydik. Endi orada bitta sanatoriya qilasiz, keyin yana bitta ko'ringani kelasiz. Bitta xalqimiz ilohim doim sog' bo'lsin. Qirg'iziston eli bemalol bizning klinikaga kelib, bemalol muolaja olib ketishlari mumkin ekan, hojona. Albatta. Bardiq nima? Puttari o'rgan kelgile. Ne yerda ko'rinib o'zining doktorga ko'ringile. Sebebi men shu o'tirgandan yuragim chiqadi dedi. Kecha Ishembey staloyga kirib, Aslanjon, men shunday qildim. Ha. Ikki yoqqa qarayimдағы meni ko'p qolsin dedi. Ha. Shunday o'tirdim. O'tirolmaydi deb, deb turib, deb turib o'tiradi dedim. O'zim shunday tashlaydi dedim. Turganda endi turadi dedim. Hozir hali gap yo'q. Mana ko'p aytishlar aytadiki, ha, undan ko'ra 3-4 bosqichga endoprotez qo'ydirib qo'yavergin deydi-da. Lekin bitta narsani tushunishimiz kerakki, endoprotez qo'ydirishga bemor rozi bo'lish kerak hojona. Mani niyatim licheniya qilib davolash kerak edi, men davoladik. Biz niyatimizga yetdik. Men bilan tanishganingizdan xursandmisiz? Voy, albatta xursandman. Besep shukrlar bo'lsin. Sendek doktorlar ko'p bo'lsin ekan. Hamma mana xalqimiz ko'ryapti. Ilohim hojona bizning klinikamizga kelib, ozmi ko'pmi davolanib ketayotganingizdan juda ham xursandmiz. Bizni royish qilmasdan mana keldingiz-ku, mana Dostonbek o'zi ozg'ina bola-yu, lekin mana qo'lidan kelgancha xalqimizni hali og'irini yengil qilyapmiz. Salomat bo'ling, tinch bo'ling.